taqdir bilan baxt bizani shu go'shangamizni tepasida larzaga kelib tursa kerak. Endi men uni talog'ini bermasam ketmaydi. 40 yil yashab 40 yillik ichida shu xotinni tarbiya qila olmadingiz. Yo'q, tarbiya qila olmadim. Yo'q. Pazarga qilib berdim. O'sha da bitmoshet. Krasnaya Moskva, nima degan artilar bo'ladi, sirg'alar. Artilar. Hammasi sizga olib berib, ayolning qalbini bilmaydilar. Men qarang, ko'p gapirmang bu yerda. Men ko'p gapirishim kerak. Ana qondir oldi kirmay ko'rdi, magazinga boramiz dedim. Magazinda uni mehmon qilib kuzatib vardi. Bitta gapda to'xtaylik, baraka topkir. 40 yil nomiga xolosda endi. Bu fojia bu, bilasizmi? Bu. Hozir sizni gapingizni eshitgan ayollar eshigini bekitib, televizorni o'chirib kirib ketib oldi uyiga. Qochadi hozir. Meni qo'limga kishan solyapti, meni esa olib ketyapti. Nega? O'shani qila olmayapsiz-da, ota, shunga jig'i beraman. Yo'q, endi qarab turing, mana hozir shunga yana men yashadim umuman. Yaqinda bo'lgan voqea. 30 yildan oshib yashadingiz. 7 ta bola tug'ildi. 7 ta bolani oyoqqa turg'izdingiz. Hammasi uy-joyni qimni qildi. Qaynog'alarim kelyapti, uchastkovoy yetalab. Meni uyg'otyapti, qo'limga kishan solib olib ketyapti. Bu ikkinchi martami? Yo'q, o'sha balasi oxirgisi. Oxirgisi. Xo'p, yoshligingizdan cho'loq ekansiz, nima xafa bo'lasiz? Ko'rdi ish kerakmi sizni? Hozir xo'rlayib kelib, bir shey keldim, yordamga chiqaman. Agarda eringlar noto'g'ri gapirayotgan bo'lsa, kelinglar, biz eshitamizlar. Tanganing ikkinchi tomonini eshitamiz. Botga kelganda hamma yolg'on gapiryapti. Xotini bor, erkak bilan nikohiy munosabatda bo'ldingiz. Endi tasavvur qiling, ikki marotaba ajrashib, uchinchi marotaba erga chiqyapsiz. Qana qilibsiz, boshqalarga endi oila muqaddas. Ha, to'ychi deydi, uni qarang. Xotinda dardi to'y. Bo'ldi, tugadi. Ajrashdim, ajab bo'pti. Iltimos, muhabbatni, sevgini, ilohiy tuyg'unichi bunaqa mayda-chuyda narsalarga yem qilmanglar. Yaxshi ko'rgan insonchi bir umr o'shani quli bo'lib yashashga tayyor bo'ladi. Ketib qo'ygandim. Yaxshi gapni aytdingiz, To'xtamurod aka. Ota-ona ketsa agar didor eshigi yopilsa unga mayli. Yo'q, yo'q, men u tarafdan aytayotganim yo'q. Shuncha yillik mehnatini qilib, qizlarini uzatgan. Endi kishan solib qo'liga olib borish bu nima degan ahmoqlik? Ikki martalab. Meni tashlab ketmagina sendan oldin men ketay, sen mendan keyin ketgin deb nima qildim-da, o'g'loni irodasi ekan kasal bo'lib. Sabr aka, ko'rdingizmi, biz uchalamizni siz urushtirib qo'yasiz. Biz sizni farzandlaringiz sizni deb mana hozir jig'i beramiz azizlar. Kelin ham ketdi, o'g'il ham ketdi, hammasi ketdi. 2 yoshli nevaram qoldi men bilan. Mana otani ko'z yoshini ko'ryapsizmi? Bular qolgan bu yerda. Inson indamasdan hozir bu to'kayotgan ko'z yoshlar, kechirasiz. Daryo daryo suv bo'lib oqsin pullar. Bir tinga qimmat Yor-yor ko'rsatuvida ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba, seshanba kunlari soat 12:00 da Zo'r TV telekanali binosiga shaxsingizni tasdiqlovchi pasport qaytgancha har qanday soxta Telegram botlarga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Assalomu alaykum. Xassos shoirimiz Hamid Olimjonda shunday bir satrlar bo'lardi. Har bahorda shu bo'lar takror. Har bahor ham shunday o'tadi. Qancha tirishsam ham u beor yillar meni aldab ketadi. Ilohim, hech birimizni yillar, shamollar, saroblar aldab ketmasin. Umrimizga hamisha bahorlar kirib kelaversin deb bugungi Zo'r TV telekanalining yor-yor dasturini boshladik azizlar. Assalomu alaykum mehribonlar, bormisiz, omonmisiz? Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Qadar boqing. Har galgidek studiyamizga ko'p bag'ishlayotgan Flowers Garden gullariga va albatta bizga ajoyib liboslarni taqdim etayotgan Volidam kiyimlar do'koniga, shuningdek to'y xolvalariga minnatdorchilik bildiramiz. Va albatta bugungi ko'rinish uchun esa Naray salon stilistlariga chin dilimizdan minnatdorchilik bildiramiz. Va dasturimizni boshlaymiz azizlar. Xo'sh, demak, bizning birinchi kiyolikka nomzodimiz. Marhamat, keling. Sobirjon Yusupov 1953 yil 68 yoshda Farg'ona viloyatidan ayoli vafot etgan, 5 nafar farzandi bor. Pensiyaga chiqqan, har bir kun o'zimiz istaganimizni amalga oshirish uchun berilgan imkoniyat ekanligini angladim, deydi Sobirjon ota. Bugun yor-yor ko'rsatuvga kelishdan maqsadlari mehribon, oilasiga sadoqatli, farzandiga g'amxo'r ayol bilan turmush qurish ekan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xonaxon, assalomu alaykum. Men Farg'ona viloyati Rishtondanman.
Sabri aka yaxshi keldingizmi? Rahmat. Endi siz Rishtondansiz. Rishtondan. Rishton bu kulollar, hunarmandlar va dunyoga ona O'zbekistonimizni dong'ini yetkazgan bir juda ham yaxshi shaharda edi. Albatta, albatta. Rishtonliklar ayni damda o'sha ikkita tilda ham gaplashishadi. Zulmizni sayin. Ya'ni ikki til egasi bular. Ham o'zbek tilini bilishadi, ham tojik tilini. Tojik tilini. Xo'sh. Bu laganlarni o'zingiz solganmisiz deyman-da naqshni. Yo'q, bu o'g'lim chiqaradi. Şöyle ki niyat kılıyordum, o varım yeri. Yaşayın. Aş baş süzüp yegenlerinde esnaf tırasılar. Azizler demek ki Zotova telekanalinin yor yor dasturi ger, Rishton kulollardan acayip tarzda ularının kol, mehnatı, kozlarının nuru bilan bitilgen acayip legallarını takdim etişti. Xudo xohlasa demek doim aş süzüp yegen paytlarımızda Rishtonlik kulollarına dua kılarkenmiz. Elbette. Rahmet. Sağ olun. Hoş sabırcanım ki, endi o'zingizga keladigan bo'lsak. Farzandlardan nechta? Farzandlardan 5ta. 5ta. Qiz o'g'il hammasi bor. 3ta qiz, 2ta o'g'il. 3ta qiz, 2ta o'g'il. Bog'i ham bor, chorbog'i ham bor. Hammasi bor. Uylangan, turmushga chiqqan. Turmushga chiqqan, bola chaqalari hammasi. Yaxshi. 11ta nevaram bor. 11ta nevara. Oy, necha yildan bevasiz endi? 1 yildan o'tdi. 1 yildan yashashib qolmabsizmi? Yolg'iz o'zimdan. Yolg'iz qoldingiz. Yolg'iz qoldim. Bolalar Rossiya ketishgan. Hamma bolalar ketganmi? Hammasi kelinlar. Hammasi ketgan deyaptilar. Bitta o'zlari qoptilar. Bitta o'zim. Jeb baraka topkir bolalar ekan. Qizlar xabar olib turadimi ishqi? Ha, qizlar Rossiyada gaplashib turamiz. Ular Rossiyadami? Ha, hammasi Rossiyada. Nega unaqa bo'ldi? Nevalarda o'zim. O'zbekistonda bitta o'zingiz qolib ketgansiz. O'zim uyda hozir. Bu fojia-ku bu. Fojia? Beshta bolaning hammasi Rossiyada bo'lsa. Bitta Ivan Petrovich o'zlari qoptilar. Nevaralar ham o'zim bilan sal qiynalib qolib, keyin ayasiga olib borib berdim, enasiga, buvasiga. Endi yolg'izlik qiyin ekan. Qiyin. Bolalar kasal bo'lib qoldi. O'shanda men aytdimki, bolalar. Meni tashlab ketmagina sendan oldin men ketay. Sen mendan keyin ketgin deb nima qildim? Ollohni irodasi ekan kasal bo'lib. Onaxonning ismlari qanaqa edi? Halimaxon. Necha yil yashadinglar birga? 44 yil. Ay, bolalarning bittasi qolmadimi siz bilan? Yo'q, deyaptilar, yo'q, men aytaman. O'shani aytibman. Men hayron qolayotganim. Qolmaydimi? Yo, hamma narsani dunyoni mayli, siz dunyoni yig'ib kelarsiz. Rishtondagi nima deydi? Birinchi raqamli millioner, milliarder bo'lib ketarsiz. Lekin mana shu mablag'laringizdan, moddiyatdan ustun turadigan ota-ona qachon bular o'zini mazza qilib rohatini ko'radi sizdan? Bu nima degan gap bu? Ayolingiz vafot etganda bolalar bormidi? Ha, bolalar bor. Hammasi bormidi? Yo'q, ikkitasi bor edi. Mana qolgani Rossiya edi. Bu bolalar ketayotganda dada, men Moskvaga Rossiyaga ketyapman deb so'raganmi? Ha, so'ragan. Yaxshi borib kelin deb duo qilganmi? Duo qilganman. Har kim telefonda gaplashib, ketib qolgan deb. Yo, Rossiya ketishgan. So'rab ketgan. So'rab ketgan, Rossiya ketyapman deb ketib ketgan. Ha, o'zim jo'natganman ularni. Shunga tashlab yuborganman. Hoz bo'lmasam hozir har kuni savalingizni sizni. Har kuni telefonda gaplashamiz. Har kuni nima qilamiz? Siz nimaga bolalarning tarafini olyapsiz? Masalan, men sizga qo'shilmayman hozir. Qarang, bitta kelin bilan qoluvdim. Ha. Bitta kelin bilan, o'sha kelin bilan yashab turdim. Bolalari bor edi. Uni ham eri chaqirdi, kelgin deb. Chaqiradi-ku. Xo'p, telefon qilganda, telefon qilganda gapirmaysizmi? Menga qaralaring, boyvachchalar. Men bitta o'zim bo'ldi, kim bilan yashayman? Qanaq meni o'ylayapsizlarmi, yo'qmi? Bitta ham mamda turib, ikkita ham uchta ham yo'q ishlasang bo'lmaydimi? Deyamizmi? Aytdim bu gaplarni, aytdim. Hay, boramiz, hali yaxshisiz-u, baqvatsiz-u. Doktor Murat aka, assalomu alaykum. Men shu aytayapman. Bu insonga duo olgandan keyin ota qanaqa qilib duo bermas? U farzandlari o'zida bo'lish kerak-ku bu o'y. O'g'lim, hamman ketyapsan, men tashlab qana qilib aytadi? Yo, onani farzandlarda qachonki uni o'zida bir ota-onaga nisbatan mehr bo'lmasa. Yo, onani dafniga kela olmagandan keyin bu yog'ini qo'yveringlar. Ona vafot etsa, farzand oxirgi yo'lga olib borib qo'ya olmasa. Kelyaptimi? Mana bir o'g'il, bir qizim shetda edi o'tganda. Qolganlar kelmadi. Yo, ular Rossiyada edi. Ular endi marosimlarni o'tkazgandan keyin ular ham ketdi. Sovuq didorni ham ko'rmadi. Yaqinda bitta yana bittasi keldi. Endi bitta marosimlarni o'tkazamiz deb yana qaytib ketdi u ham. Endi mana avgustda keladi hammasi. Qadrli, bizni turli yurtlarda non nasiba izlab yurganlar, biz sizni yaxshi ko'ramiz. Hamisha rizqingizni terib yuring. O'ziga omonat, ammo degan joyi bor. To'plagan mol-davlatlaringiz
Qachon ota-onadan uni didordan ustun bo'lgan azizlar? Mana hozir Amina opam aytayaptilarki, To'xtamurod aka hattoki ota-onasining ma'rakasiga kela olmayapti. Ayrimlar aytar ekan, qanaqa qilib boraman? 250 dollarmi qancha bo'lar ekan shu Moskvaga borib uchib qaytib borish endi masalanda? Ota-onang sani shuncha o'stirib, sani issig'ing chiqqan paytlari tonggacha o'tirib sog'lig'ini yo'qotgan paytda hamma narsani pulga chaqmadi-ku. Endi bir xilla aytadiki, betta ish topolmadim deydi. Qidirsa ish topiladi. Amina opa, vatanimizda Muhabbatxon, To'xtamurodjon, bitta maminda cho'ppu qo'yib ekib qo'ysang, shu ko'karib chiqadi. Mehnat qilsang bo'ldi. Lekin o'sha dala mehnatidan qochuvchilar ketadi. Ochiq gapir. Mana sizga bitta misol keltiraman. Kuni kecha Farg'onada to'yda bo'ldim. Qaytayotganda shunaqangi bir tadbirkor bolalar meni olib kelib tashlashdi. Yaxshi insonlar ekan, sex ochishgan ekan. Mana shu Alisherjonning hikoyasiga qaraganda opa dedi. Hattoki dedi, ishonasmi yo'qmi dedi. Maktabga borib kelgan paytda aka-ukalar bitta tuflida borib kelardik dedi. Bitta oyoq kiyim bilan, To'xtamurod aka. Bittamiz dedi, o'tirardik uyda dedi. Ikkinchimiz kelgandan keyin shu oyoq kiyimni ikkinchimiz kiyib borardik dedi. Mana shu darajadan tiklanib dedi hozir dedi. Qo'limda dedi, adashmasam 300 mi 400 ga yaqin ishchim bor deyapti. Lekin men otaga juda ham achinib ketdim. Sabr aka, balkim biron joyda xato qilayotgandirmiz. Balkim biron joyda hissiyotga berilayotgandirmiz. Ammo har qanday narsa ota-onani didordan ustun emas. G'animat. Ota-ona g'animat. Bitta taraf ham bor ekan-da hozir o'ylab, sizlar gapiran eshitib turib. Endi o'tki ishlagani ketganlar mehnat uchun ketganmi? Biroq chaqirib olmagan, kelsang men ish beraman demagan, borib ish topgan. Agar har 2 oydami, 3 oydami, borib dadamni ko'rib kelay, boy uyimga yelani havorab kelay deb kelaversa, 3-chi marta kelib qaytib borganda ish o'rni yopilgan bo'ladi. Uni o'rniga boshqa odam ishga olib qo'yishi mumkin bo'lgan joylar ular. Yaxshi gapni aytdingiz, To'xtamurod aka. Ota-ona ketsa agar didor eshigi yopilsa unga mayli. Yo'q, yo'q, men u tarafdan aytayotganim yo'q. Bular ishini borgandan keyin bir joyga ishga joylashganda ishini ham qizg'anib yashashadi. Do'tta. Ishoning o'shalarni umuman omadini bermaydi. Ota-ona duosini olib ketmagan farzand, ota-onasining roziligi bilan ishni qilmagan insonni bir ikki bo'lmaydi. Bilmadim. Men shuni ta'minlayman. Mayli, 5 ta bo'ladim. Bittasi qolishi mumkin edi. Ularni ketishiga fotiha bergan yonimda o'tiribdi. Endi Alloh Akbar degandan keyin ketavergandi ular. Sabr aka, ko'rdingizmi? Biz uchalamizni siz urushtirib qo'yasiz. Biz sizni farzandlaringiz sizni deb mana hozir jig'i beramiz azizlar. Men sal kulgi bilan havo bermasam hozir bularni ham qon bosim darajasi To'xtamurod akamni ham hozir mana uchalamiz. Endi hozir bizga break deydigan odam yo'q. Ikkitasi qoldim bor ishlaydi-ku. Bular mana otani ko'z yoshini ko'ryapsizmi? Bular qolgan bu yerda. Indamasdan hozir bu to'kayotgan ko'z yoshlar, kechirasiz. Daryo daryo suv bo'lib oqsin pullar. Bir tinga qimmat qani edi ota-onam bo'lganida bir umr xizmatini qilib, bir umr shularni duosini olgan bo'lardim, To'xtamurod aka. O'zimmi? Qo'ying, hozir yig'lab yuboraman. Sizni hamma farzandlaringiz mana bundoq qilib yashayapti. To'xtamurod aka, qo'ysangizchi, har kim o'zidan o'tgan o'zi biladi. Yo'q, navaralar hozir qo'ymaydi, bir kelib bir yotadi. Xudoga shukr. Albatta. Yolg'izlik yomon-da, Sabr aka. Biz har uchalamiz ham jig'ibiron bo'lganimizni tagida yotgan narsa bitta. Farzandlar ulg'aygandan so'ng, ota-onasi qarigandan so'ng ular cho'p xassalarga emas, farzandlarga suyanishsin. Maqsadimiz shu azizlar, boshqa hech bir manfaatimiz yo'q bizni. Xo'p, bo'lmasam Sabr akani yonlariga yana bir insonni chaqirar ekamiz. Abdulla Qosimov 1961 yil 60 yoshda Surxondaryo viloyatidan 7 nafar farzandi bor. Turmush o'rtog'i bilan ajrashgan. Vaqtni to'xtatishning aslo iloji yo'q, lekin ko'p narsalarni vaqt to'xtatib qolsa bo'ladi degan so'zlarni o'zining hayotdagi shior deb biladi. Bugun yor-yor ko'rsatuvi sabab turmush o'rtog'iga vafodor, sadoqatli ayolni uchratib, u bilan tinch totuv, baxtli hayot kechirish niyatida ekanlar. Abdulla aka, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Xo'p, siz bilan suhbatni davom ettirishdan oldin yana bir inson chaqirar ekanmiz. Is
Ishoqjon Jo'rayev 1960-yil 61 yoshda Namangan viloyatidan turmush o'rtog'i bilan ajrashgan. Pensiyaga chiqqan. Hayotdagi shioringiz nima deb so'raganimizda, faqat qiyin vaziyatlardagina kim haqiqiy do'st ekanligini bilib olish mumkin ekan deydi Ishoqjon ota. Bugun yor-yor ko'rsatuviga oila a'zolarini, turmush o'rtog'ini hurmat qiladigan oqli ayolni uchratish maqsadida kelganlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ishoqjonda yaxshi keldingizmi? Xudoga shukr. Namangan viloyatini? Pop tumanidan. Popdan keldingizmi? Voy. Popning go'zal qizlaridan deb qo'shib bo'ladi. Popning popu qizlaridan. Popning popu qizlaridan. Ha. Shirmonaydek yuzlaridan. Menga qarang, Ishoqjon. 61 yoshda ekansiz. Nechta bolangiz bor? 3ta. Qanaq qilib shu yoshda ajralib yuribsiz? Taqdirda. Taqdir. Men aytaman shu taqdir bilan baxt bizani shu go'shangamizni tepasida larzaga kelib tursa kerak. Bular namuncha bizga faqat tosh otadi. Qanaqa taqdir? 3ta bola bilan. Shuncha men oilamni saqlashga harakat qildim. Xo'sh. Ayolim bilan 2ta qizimizda yashadim. Ha. 2ta qizim turmushga chiqqandan keyin yashagim kelmay qoldi. Keyin so'g'ilmadi. Chunki men shunda aytganman-da, qizlarni tayanchi ota bo'ladi-ku. Yashang. Otasiz go'shaga qanday kiradi qiz? Shuni deb xotirimda hamma narsasiga chidab keldim. Iltimos yig'lamang. Men erkaklarning ko'z yoshiga chida olmayman. Hammasi chidab keldi. Keyin men uydan haydab yubordim. Kelinimni o'sha qizimni 3 kunlik kelgandan keyin ketgandan keyin meni menisiga o'sha berishdi ular. Bir o'rtog'im kelgan ekan, uyga kiray desam qaynam bor, qaynisingil hammasi bor. Alikondalar oldiga kirmay ko'rdim, magazinga boramiz dedim. Magazinda uni mehmon qilib kuzatardim. Kuzatganimda o'g'lim kirdi, qochib chiqib ketdi. Qo'shnim ham bilan uch ikkalamiz ketdik, u mehmon kuzatardik. Meni qo'limga kishan solyapti, menisa olib ketyapti. Nega? Ichganmanda. Ay, ichgan militsiya olib ketmaydi-yu. Ha, endi eshitib turing, onaxon, endi men dardimda aytay, nima uchun dard, ichim to'la dard hozir. Ayting. Bordim, o'sha olib borishdi, doktorga olib borishdi, olib borib bir sutka qamab qo'yishdi. Ertalab turib, sutka olib borishdi, sutda pastillinasi chiqarib, qo'limga qog'ozni berishdi. Pulini to'ladim, uyga keldim. Xotinga aytdimki, xotin, men shunaqa ish qildimmi dedi. Ha, qildingizsa dedi. Qani, qaysi o'yinni sindirdim dedi. O'yinlarni sindirgan deganda, meni urgan, o'yinlarni sindirgan degan. Keyin borsa hali o'ynani qo'yayotganimizda bunday gullar bo'ladi-ku o'yna. Gullarni kesamiz deganda sinib ketganda o'rtadan chonlab bo'lgan. Shuni sindirdi. Uni o'zimiz qo'ygan singan. Ishoqjonda balkim o'sha ichganingizda urgandirsiz. Yo'q, urmadim. Keyin ertasiga o'sha keldi bu. Mana men shunday qilpaman deb endi qilaman dedim. Qamagan narsani yozdim qilaman dedim. Kechuvga keldim o'sha aytdi, yozgan narsani qildim. Haydab yubordi, 3 oy ketdi. Kelin ham ketdi, o'g'il ham ketdi, hammasi ketdi. 2 yoshli nevaram qoldi men bilan. 2 yoshli nevaram bilan o'tirdik, endi 3 oy bo'ldi. Oxir etdimki, qorin oldiga bordim, qor aka, shunaqa bo'ldi meni hayotim. Shunaqa, nima qilishga hayronman. Endi men uni taloqini bermasam ketmaydi. Bir marta taloq bersang, osmonni 7 qavat osmonlarga kelar ekan, titrar ekan deb. Desam, keyin bu o mahalla komu, uchastkovoy, hammalarini yig'ishtirib 22 kishi bo'lib kelishdi. Keyin janjalni so'rashdi. Nima janjal kelib chiqyapti? Janjal uni oilasi aralashuv. Akalar chop kelaveradi, akalar chop kelaveradi. Har doim. Mana shunaqa bo'ldi dedi. Necha yil yashadingiz birga? 40 yil. 40 yil yashab, 40 yillik ichida shu xotinni tarbiya qila olmadingiz. Yo'q, tarbiya qila olmadim. Yo'q. Men opa, nimaga endi unaqa deysiz? Nimaga bu inson masalan u ayolni masalan erkaligini ko'tara olmas ekanlar? Nimaga u ayolni masalan boricha qabul qilmas ekanlar? Nimaga o'ylandilar? Nimaga bu savolni bermaysiz? Nimaga o'ylandingiz bo'lmasam? Yo'q, uylanganimda. Bas, bu yaqinda bo'lgan voqeani aytibman sizga. To'xtab turing. Voqeani hammasini ag'daramiz, boshdan boshlaymiz. 40 yillik boshini. Ayolingizni ismlari qanaqa? Buvinisa. Buvinisa? Ha. Xo'p, qarang. Buvinisa opa bilan ilk marotaba tanishgan, ko'rishgan paytingizni eslaysiz-a? Bilaman. Ha. Yaxshi gaplar gapirgansiz. Hech qanday gap gapirmaganman. Qanaqa uylangansiz bo'lmasa? Darrov uylanganman. Darrov, mayli. Birovni qistov bilan uylangansiz? Yo'q. Ha. Qirg'iz qizni yaxshi ko'rardim. 8 mart kuni, 7 mart kuni qizga, o'sha qirg'iz qizga podarka qilib berdim-da, opasi magazinda ishlayapti. Ha. Podarka qilib berdim. O'sha bit может, красная Москва, nima degan artilar bo'ladi, sirg'alar. Artilar. Hammani sotib olib berib, ayolni qalbini bilmaydilar. Kuzatib yubordim. Yo'q, qizni kuzatib yubordim. Qizni yaxshi ko'rardi meni. Men uni yaxshi ko'rardim. O'lsam o'sha muhabbat. Keyin uni kuzatib yursam, keyin o'sha rahmat, endi rahmat bo'lib ketdi u. Men qarang,
Köp gəbərməyim bəddi. Mən köp gəbərəşim gəri. Hazır televizörde həmə qorubdur sizi. Məsələn, uyudu oturgən, biyvə ayəllə var. Məsələn, 50 yaş, 60 yaş, bətki kəlişki üyəllə oturgən ayəllə ki, mən ki çıxan erkeklərə telefon qələdi. Həmə qabat qan? Hazır sizi gəbiz eşkən ayəllə, eşkini bəktib televizörünü qoçurub kirib getib oldu o yiyyə. Qoçadı hazır. Savcına keşan. Hiç kim görmüyor siz. Yok 40 yıl yaşarken yok burası benim derdim etken geldi. Yok derdimizde biz eşitken oturgenimiz yok. Silahı sudularını kurdum. Tengeni ihtimalların kuruşlarını getirdi. Yaşan. Mina. Ben uzunmam. Ne işte oylarla birleştirirken ben. Ne işte oylarla soğuşu bulurken ben. Ne işte kızı uzun verirken ben. Bor bir gizirken ben zaten. Bir bana şimdi. Yok İstanbul'un. Baktığınız kuruşu gitti. Kuruşu gitti. Haması ya. Ben yaparım. Ben burası aldım. Beni beye kereşim kereşim. Özümge yarışıyor. Ya bitti gapı. Eşit valim. Eğer de siz. Eğer de siz. Bir yıl yaşayıp. İki yıl yaşayıp. Üç yıl. Mail beş yıl yaşayıp. Ajragan 10 yil yashab, ajraganingizda indan bas 40 yil tan tanga, jon jonga birlashib ketadi. Bu 40 yil endi 40 yil nomiga xolosda endi. Bu fojia bu, bilasizmi? Bu bitta uyda yashab, ayol taloqni olib, farzandlarini deb yashashi bu fojia, ishoning. Nurab tamom bo'ladi ichingiz, lekin sizga ming rahmat. Sababini aytaman, ikkita qiz uchun chidab yashagan. Men darrov nima deydi, ana plastinkani o'zgartirish tomoniga o'tmayapman. Hozir men sizni astoydil tingladim. Ayrim shunday ayollar bor. Shunaqangi yaxshi bo'lganingiz sayin ezib tashlaydi. Ammo erkaklar ham sizlar ham. Qancha hurmat qilib shu inson meni xo'jayinim ekan. Shuni duosini olsam jannatga kirar ekanman deb hurmat qilganingiz sayin bosib o'tadiganlar bor. Bilasizmi? Mana bu tanganing ikkita tomoni ota. Ammo biz ayollar sizlarni yetim qovurg'aylardan yaralganmiz. Qovurg'ani to'g'rilayman siz sinadida u. Rahmat, tushunganingiz uchun. O'shaning uchun silab uni sekingina yo'lga solish kerak deyishadi. Yo'q, endi o'shani qila olmayapsiz-da, ota, shunga jig'i beraman. Yo'q, endi qarab turing, mana hozir shunga yana men yashadim umuman. Yaqinda bo'lgan voqea. Xotinimning qarindosh to'yi bo'ldi. O'sha kuni kechqurun ukam telefon qilyaptiki, aka, otangiz bansiga tushib qoldi. Men kattamizni otini qo'yganda o'g'liga. Katta deyman men, katta ota deyman-da, otam otangiz bansiga tushib qoldi. Hatashlamasam shunaqa varikoz bo'libdi, hozir operatsiya qildi, zina reanimatsiyada yotdi dedi. Erta bilan turib men ketyapsam, hozir qayerga ketyapsiz dedi. Men aytdim, chuska bansiga ketyapman. Nima qildi? Ha, otangizni bansiga yotqizib kechardi, reanimatsiyada ekandim. Ha, to'ychi dedi. Uni qarang. Xotinda dardi to'y. Men o'sha yerga borib ertalab odamlarni oldida turishim kerak ularga. Kenglar kenglar deb. Xo'p, nima dedingiz o'shanda? Men aytib ketdim, yo'q dedim. Seni xotin urug'i sening o'zingning urug'ing. Bor o'zing dedim. Ana. Men dedim, ukamdaga boraman dedim. Hozir jigarim dedim. Jigarim dedim. Ko'rdingizmi? Men hozir u yoqdan borib xabar olib kelaman onasi. Hozir keyin vaqtim topib bu yerga ham kelaman deganingizda olam gulistonida. Yo'q, biz hozir boraman. Bitta gapda to'xtaylik, baraka topkir. Nikoh ikkisini İkisinin razılığı bilan bo'ladi. Ajrashsam kim rozi bilan bo'ladi. Bo'ldi, tugadi. Ajrashdi. Ajab bo'pti. Yo, ajab bo'pti emas-u, lekin baribir Isoqjon aka, taqdiringiz juda ham chigal ekan, ota. Haqiqatdan ham chigal ekan. Mana hozir siz aytsa, men endi qarab turing, hozir yoqishingiz, hozir aytganimda. Yo, mayli. Siz aytdinglar. Mana oxirgisi. To'yga bordim. Toy o'tdi. Toy o'tgandan keyin biz hali nima dedi, bojaniki bo'ladi, bachka boja dedi. Bachka bojaniki ishini qila olmadik. Ikkita boja choyxonaga keldik. Choyxonada abit qildik. Ikki bokal pivo ichdik. Keyin uyga ketdik. Uyga kelsam 10 ta kosa qo'ygandim, olib kutmabsan deb yana boshladi xotin. Xotin aytdi, sen meni 40 kunlik ibodatimni kuydirding-ku. 10 ta kosani gapirasan. 40 ming pul berdim dedim, qarindoshingga dedim. To'y ana qildim dedim. Yana nima qilay dedim. Ichkariga uxladim. Ichkariga uxlasam, soat 6 da, 10 ta kam 7 da qaynog'alarim kelyapti, uchastkovoy yetalab. Meni uyg'otyapti, qo'limga kishan solib olib ketyapti. Bu 2-chi martami? Yo'q, o'sha mana shu oxirgisi. Qo'limga kishan solib olib ketyapti. Yo'q, boyagi meni hisob ketgani u. Yo'q, unisi ilgari 3 yil oldin bo'lganda, 3 yil bo'lganda. Men aytaman, dardimni aytayapman. Sizga dardimni aytgani keldi shu yerga. Xo'p. Keyin to'xtab turing endi. Meni olib bordi, militsiyaxonaga qamadi, ertalab chiqardi. Militsiyaxonadan chiqib kelyapman, militsiyada gap qilyapti. Uyatmasmi, otaxon, shu yoshga kirib shunaqa qilsiz dedi. Rost to'xtadim, shunday qarardim. Senlar uyalmaysanlarmi dedim. Oltmish kirgan chol ozib yozib bir marta dedim, bitta ikki bokal pivo ichsan qo'li kishan solib olib kelding dedim. Uchastkovoyimiz вообще meni yomon ko'rib qoldi. Jinoyat qilmasa, birovni urmasa, birovni so'ymasa,
Hazır korlayıp geldim ben şey geldim. Yorlarına çıkamam. Şu bu hava tapanı, şu akalarda onu koramam. Şunu atladım, tengenin ihtimalini göre yaptım. Evet, tengeni koyayım. Butka, özge tam mahram sorap geledi. Yok yok yok. Şunu da çıkayım. Bu da acı aşkı sebep. Asasi sebep. Sebep şu. Asasi sebep bitten asaki. Ben sebebini bilip oldum. Bunu sebep. Şimdi barbar bu yaşta hadi birinciden qo'lga kishan soldirish bu yaxshi emas. Bu juda ham noto'g'ri narsa bu bir. Ikkinchi masala, Isoqjon aka, baribir o'sha siz qirg'iz qizni yaxshi ko'rgansiz, o'sha sizni doimo tuni kun shuni xayolida. Shunaqa ekan o'shanga o'ylanish kerak edi, birovni juvonmar qilmasdan. Bu tanganing ikkinchi tomoni sizga. Shuning uchun ham mana shu hodisalar shunchalik tus olyapti. Xo'p, mayli Isoqjon aka, hozir yana ko'rishamiz, gaplashamiz. Endi esa sizga o'tamiz, Abdulla aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom. Hojajonim, yaxshimisiz, salama. Hojajon, yaxshimizmi? Hoji Muhammad. Nihoyatda chiroyli gaplashib, bu taqdir tangani ikkitan shuning uchun men oilamdan roziman. Xudo xolos. Necha yil bo'ldi qazo qilganlarga? Yo'q, qazoqanlar yo'q. Onajon ajrashganmiz. 1.5 yil. 7 ta bola bilanmi? Ayin onajon 7 ta bola shunday bo'lib qoldi. Voy, shunaqa chiroyli gaplaringizdan men sizga nisbatan shunaqa mehrim uyg'onayotganda endi ajrashdim. Endi xafa bo'lmang, endi yomon ko'rib qoldim. Mayli hojanada endi taqdir ekan. Nimaga? Yana taqdir. Iltimos taqdirjon, bizdan xafa bo'lma. Mana shu insonlar gapiryapti, men seni silab qo'ymoqchiman mana. Lekin nima qilish kerak? Taqdirim qo'l bilan yaratur odam, mayli. Siz bilasiz. Nima Abdulla aka, taqdir bizni ona qorinda 3 kunlik bo'lgan chog'imizda taqdirimiz bitiladi. 4 oyda hammasi yozildi. Ammo tug'ilmoq va o'lmoq deyishadi. To'g'ri, haq, ilm haq. Qiyomat hayot yo'lida, hayot yo'lida. Bu taqdirni qanchalik ketishi biz insonlar o'zimizga ham bog'liq. İmonimizga, insofimizga bog'liq. Necha yil yashadingiz? 30 yildan oshmagan. 30 yildan oshib yashadingiz. 7 ta bola tug'ildi. 7 ta bolani oyoqqa turg'izdingiz. Hammasi uy-joyli qimni qildi. Yo, endi. Ayol bechira u dunyoga borib kelib, shu insonni zurriyodini keltirdi, o'lib qolishi ham mumkin edi. 7 marta. 7 marta. Bir ayolni ko'rganman. Ikkinchi o'g'limni dunyoga keltirayotganimda. Qornidagi bolasiga murojaat qilyapti. Rus. Не помри, сынок, я тебе рожу. Olib qolmagin bolam, men san tug'u. Ustali ustida shu xotin o'ldi 40 yoshda. Ana. Bola tug'ildi. Eri u yoqda baqiryapti. Xotinimni saqlab qolinglar dedi. Nima uchun bu misolni keltiribman? Hozir 55 yildan oshdi. Ko'z oldimda o'sha ayol. Dunyoga farzandini hali ko'rmagan farzandiga murojaat qilyapti. O'g'lim olib qolmagin senga hayot bering. O'zi o'ldi. 7 ta bolangizni xotiningiz 7 marta o'lib tuqqan. Gapirmang. Yani qanaq qilibsiz? 30 yildan oshiq birga yashagan ayolingizni bularga ham shu taalluqli. Hamma ajralayotganlarga taalluqli. Bir jon, bir tan bo'lib ketadi er-xotin yillar davomida. Qanaq qilibsiz shundo? Hozir bemalol aytibsiz, ajraldik. Hojanam nima chiroyliga na o'sar o'ralib qolsin dedi endi buni olib ketdi endi yoshligidan yiqiluvdim sargina o'xshayman keyin kunlarimda 1.5 yil bir 10 kun safa nima ketgan ekan men aytdim yer rozi oldi biroz so'rayman bordim men aytdim so'rasangiz mi juvon bilmaydi men dedim menga hech aytdim cho'loq juvon men aytdim o'h endi ko'rdingizmi bu jupt halol qo Men tushundim. Psixologiya bo'yicha o'tish davri bo'lgandek o'spirinlarda erkaklarda ham 55 yoshdan 60 yoshga qadar xuddi shunaqa bir davr bo'lar ekan. Endi shu atrofdagi insonlardan salgina agar jizzakiroq bo'lib qolishadi, boshqa bo'lishadi. Lekin Abdulla aka, ming bor uzr so'rayman. Mendan 5 yosh katta ekansiz. Endi qarang. Mani siz endi o'zimizni hayotimizni ikkinchi planga chiqazib, ikkinchi rejaga. Birinchi o'rinda biz hozir yoshlarga bir yaxshiliklardan, to'xtamurod aka, bu nasihat qilib oilani qanchalik muqaddasligini gapiradigan paytimizda ota. Endi qarang. Alloh qanday rozi bo'ladi sizdan o'zingiz parchalab turib 7 ta farzand bilan endi bugun Alloh rozi bo'lsin deb turibsiz. Qanday qilib rozi bo'lish mumkin Abdulla akajon? Endi o'shani so'rayapti, eng yomon gap o'zingiz bilasiz o'sha. O'zi taloq so'radimi sizdan? Agar men berganimda gunohlar Alloh kechirmasdi. Ne boshqasiga ketdimi? Yo'q, cho'loq javob berdiyapti. Ha. O'shanda eng yomon so'z nima bo'ldi? Endi insonni tushunish kerak. Men uzr so'rayman. Men onajon. Abdulla aka, uzr so'rayman. Isoq akani ham, Abdulla akani ham men ayol tomonidan turib baholagan paytda har ikkalasini yo'qlayman.
to'g'risi. Men masalan, aytishingiz mumkin, tanganing ikkinchi tomoni yo'q. Nima qilganda ham erkaklar, bular bizni erlarimiz. Nima qilgan taqdirda ham shunday bir ayollarni bilaman. 10 martalab, 1000 martalab taloqini bergan, lekin o'sha ostonani hatlab chiqa olmaydi. Ornomiz bor. O'sha farzandlarining baxti bor. Shunaqa insonlarni bilamiz. Endi bu ayollar ha deb kishan sorib oldirib ketaversa, bu nima degan gap bu? Nima razvogashin sol? Endi hozir eri cho'loqni, cho'loq meni taloqimi ber, nima degan gap bu? Nima degan gap bu? Yettita bolani tug'adi-de, cho'loq deydi. Eshitib turing, endi To'xtamurod aka bizga qarshi gapiradi. Marhamat To'xtamurod aka. Siz ayollar tomonidasiz har xil. Bir ikki oy bo'ldimi cho'loq bo'lib qolganingizga? Yoshligimdan. Xo'p, yoshligingizdan cho'loq ekansiz, nima xafa bo'lasiz? Xafa bo'lmaydi-da endi yoshlikdan cho'loq odam. Xotini gap o'tib ketdi. O'tib ketdi. Men kal deydi boshing deydi. Indamayman. Talab qilyapti, bergin, ey cho'loq deyapti, menmi o'zingda boshmi? To'xtamurod aka, sizni sochingizni yo'qligini aytmas-ku, siz chiroylisiz. Lekin buni ayblar, bu ayb emas bu. Hammani ham soch to'kiladi. Emas, lekin bu odam masalan yoshlikdan oqsab yuraman deyapti. Endi xotini ham bir nasıl degandir? Oylamni hiç qizim. Ha, uniga jag'li chiqadi, cho'loq degandir. Hech qachon so'kmaganman deyaptilar. Yetaveradi bu tikka kelganda. Yo'q. Bu tikka kelganda hamma yolg'on gapiryapti. Yo'q. Yolg'on emas, endi bilmadim. To'xtamurod aka, biz eshitguvchimiz. Asabiylashmang. Biz eshitguvchimiz. Xalqni dardini eshitguvchi insonlarmiz, shu uchun bel bog'lab sahnaga chiqqanmiz. Maydonga kelganmiz. Ularning dardini tinglaymiz. Ko'nglini hisoblashamiz. Ammo yaxshi tarakan deb har baloni gapiribdi. To'xtamurodjon. Ular yolg'on gapiradimi, rost gapiradimi? Bu yoshda yolg'on gapirmasa kerak. To'xtamurod aka, nimaga asabiylashyapsiz? To'xtamurodjon. Kim yolg'on gapirmaydi? Kim yolg'on gapiryapti? O'rganib qolgan odam yolg'on gapiraveradi. Yo'q, to'xtamurodjon. Menga qarang. 6 ta bola bilan, 5 ta bola bilan, 7 ta bola bilan erkak oilasidan ajralishi o'ziga ko'rmaydi. Bizga qarib qoldim dedi. Bular tangani o'rganyapti. Mana hozir bu odamni gapini eshitib, xotinini olib kelsangiz, hozir meni hisob ketib qoladi bular. Yo'q, mayli, xotini agarda bular nohaq bo'lsa, kesin men betga bizaga etsin. Hoy, nima deyapsizlar? Erim mundoq edi. Haligacha bir marta bitta ayol keldi. Haligacha 1,5 yil, 2 yil bo'lmadi, birontasi meni yomonladi, noto'g'ri deb kelgan yo'q. Mana murojaat qilamiz. Agarda eringlar noto'g'ri gapirayotgan bo'lsa, kelinglar, biz eshitamizlar. Tanganing ikkinchi tomonini eshitamiz. Hozir biz birinchi tomonini eshitamiz-da, o'sha ayollarga savol bermoqchiman. 7 ta bolani otasiz qo'yib, 30 yildan oshiq cho'loq bilan yashab, mayli gapirmang. Endi cho'loq meni talog'im ber deyishga qanaqa qilib jur'at etadi bu til? Butun 7 ta farzand, navaralar, kuyovlar, kelinlar bor oilada. O'shanchi men yomon bo'lsa ham. Ya albatta. Uzr. Men yashayman. Cho'loq deb yuziga solmaydi. Nevaralarni oldi dedi. Bo'lmasa menda bir taklif bor. Xo'sh. Bundan keyin bizga ajrashgani keladiganlar o'sha ajrashadigan xotinini ham olib kelsin. To'xtang. Bu ham gapirsin-da dardini. U keladi, gapirsin mana bizim mutro chiqqan. Nima bu yetaylab kelish kerak? Maylimam. Nega kelish kerak? Yur, ajrashganimga gapir bergin deyish kerak. To'xtamurod aka. Shu uchun men jurnalist ikkalavilarni yoningizda turibman. Siz xalqning vakilisiz. Obina opam yurist. Maylimam, endi bu masalani bo'lmasa menga qo'yib beringlar. Mana qo'yib berdik. Qadrli, mana shu ayni damda yor-yor dasturini tomosha qilayotganlar. Agar qo'limdan kelmasa, mayli men tark etishim mumkin ko'rsatdi uni. Bo'lmasa qo'yib beringlar, mana shu narsani hal qilib bering. Gapiring. Chunki biz xalq bilan yana bir marta aytaman. Har bitta dardini, har bitta ko'ngildagini gapni eshitishga, tinglashga majburmiz. Shu uchun maydonga chiqqanmiz. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala. Bu ular tangani ikkinchi tomoni. Shular bizni qora tutib kelibdimi? Agarchi bularda ayb bo'lmasa, keyin yurtni oldida bunday qilib kelmasdi. To'g'ri. Shunchalik g'ururni yutib bu erkaklar kelmasdi. Har ikkalasi ham gapirayotganda ko'zda yosh aylanyapti. Bu oson emas bu. Bu darajada kelib bittasi 61 yosh, bittasi 60 yosh. Bu masalan bitta tomoni. Bu hozir ko'ngli cho'kib qanchalik bu erkak bilan tutib turibdi o'zini. Agar hozir ayol bo'lganda dod deb yig'lab yuborardi. Shuncha yillik mehnatini qilib, qizlarini uzatgan. Endi kishan solib qo'liga olib borish bu nima degan ahmoqlik? 2 martalab. 2 martalab. 7 ta tug'ib tiladi. Endi cho'loq, meni talog'im ber. Nima degan gap bu? Marhamat, agar noto'g'ri bo'lsa shu erkaklar, qadrli ayollar, bizga yozing, Telegram saytimizga yozing va hattoki topsangiz meni telefon Telegram raqamiga marhamat, maktubingizni yozing. Kesin. Qayerda xatolikka yo'l qo'ydik? Chunki biz ham insonmiz. Agar mabodo
qayerdadir, nimanidir bir o'tkazib yuborgan bo'lsak, marhamat bizga yozing. Biz yana bu narsalarni muhokama qilishga tayyormiz. Ota yig'lamang. Yig'lamang, bechoralar. Mana. Yig'lamang, bu narsalarni hammasi sizni qanchalik haqligingiz, sizni qanchalik pokligingiz bu o'sha farzandlaringiz biladi, o'sha xalq biladi. Men bugun o'zda Namangan viloyati poptekler bilan ulanib, siz haqingizda bugun o'zda ma'lumot olaman, Isoqjon aka. O'ksinmang. Abdulla aka siz ham. O'g'illarni hammasi mustaqil qilib, qizlarni uch o'rma qilib xabar oladimi? Xabar oladi. Otajon o'g'lim uylanmagan taqdir ekan deb. Lekin shu oilamizda mayli islomda aybini lekin bir 1 million 150 ga pensiyaga chiqarib berdim. Agar xudo navbatga turganiga hojimlarga o'g'limgacha o'g'lim, onang jo'nat, to'g'rimi? Endi jo'nat. Mayli. Bo'lgan ish bo'libdi. Xullas, Sobir aka, Isoq aka, Abdulla aka, yana o'sha baribir gapimizda qolamiz. Sizlar 60 dan oshgan insonlarsizlar. Ayni xalqimizga oila qurish ostonasidagi turgan yoshlarga ibrat bo'ladigan yoshdamiz hammamiz. Lekin baribir guruchning ichida kurmaga bo'lgandek hamma oilalar ham tinch, farovon yashashni xohlaydi. Lekin degan joy bor. O'sha bir yaxshinga bir yomon yubordim deganda o'sha yomon bir umr yomonligini qilar ekan. O'sha yaxshi o'shani egiltirib ola olmas ekan. Qovurg'ada baribir endi. Nima qilasiz endi? Hamma narsa bo'lishi mumkin. Biz esa kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz. Tutxon Absatova 1965 yil 56 yoshda Surxondaryo viloyatidan turmush o'rtog'i bilan ajrashgan 12 yoshli bir nafar qiz farzandi bor. Hozirda tabiblik bilan shug'ullanadi. Boshimda ming zar sochsalar ham o'rningizni hech kim bosa olmaydi dadajon. Bu so'zlar uning hayotdagi shiori. Tutxon ayolini tushunadigan, hurmat qiladigan, ma'lum bir kasb egasi bo'lgan, oilasini moddiy ehtiyojlarini ta'minlay oladigan inson bilan baxtli hayot kechirishni orzu qiladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizlarmi ishlar bilan charchamasdan? To'txon opa yaxshi keldingizmi? Surxondaryo viloyatidan qayerdansiz? Termiz tumani. Termizdan. Oila bormi? Yo'q. Bo'lgan ajrashgansiz. Sabab og'aynisi ering mana bunday kechasi pashxonaga kirib nima qildi? O'sha rashq tufayli ajrashib ketdi deydi o'shani. To'xtab turing. Pashxona nima? Dokat, dokatiga. O'shanga ering kechasi shunaqa nima qildi? Shunday bo'ldi deb shu munosabat bilan ajrashdi. Bitta ayol bilan o'sha pashxonaga kirib ketdi dedi. Ochiq aytib o'ring deb tushunmayapti muhabbat. Pashxonaga o'sha nimaga ering kirib ketdi bitta ayol bilan degan. Noto'g'ri. Ko'rdingizmi kirib ketdi pashxonaga? Yo'q, u meniki keldi ering kechasi shunaqa deb o'sha sababli ajrashib ketdi-da shunday bo'lib qoldi. Yo'q, xotinni yaxshi ko'rib qolib ketdimi sizdan? Ochiq aytib o'ring. Yo'q, uni eri bor edi. O'zlariga og'ayn, yonma-yon turamiz. Shunaqa gap bo'ldi-yu, shunday bo'lib ketdi. Nahotki shunchalik mayda narsalarga ham yem qilish mumkin oila degan muqaddas narsani. Endi kim biladi, lekin boshda erim bilan ikkalamiz yaxshi ko'rishib nima qilgan edik-ku, oilasi bor edi, lekin onasi yomonlashib. Yo'q, yaxshi ko'rganmiz demang iltimos. Muhabbatni, sevgini, ilohiy tuyg'unichi bunaqa mayda-chuyda narsalarga yem qilmanglar. Yaxshi ko'rgan insonchi bir umr o'shani quli bo'lib yashashga tayyor bo'ladi. Bolalar bormi? Bitta qizim bor. Necha yoshda? 12 yoshda. Qancha yashadingiz eringiz bilan? U bilan 2 yil yashadim, bu ikkinchi turmush nimasidan. Farzand uchun. To'xtang, 2 marta turmushga chiqdingizmi? 2 yil nima qildik, keyin ajrashib ketdik. 2 yil yashaganingizdan bitta bola bor. Yo'q, undan yo'q. Undan bola yo'q. Bu ikkinchisidan bola bor. Ikkinchisidan. U birinchisidan nima ajradingiz? O'sha aytdim-ku. Bo'ldi, ikkinchisi bilanchi? Ikkinchisi bilan ajrashganimiz yo'q. Uni yotoqxonada turar edim. Ikkalamiz nima qilib yurdik, keyin oilasi bilan ajrashib yurdik. Keyin yana bo'yimda qolgan paytda yana yarashib ketdi. Bormaganim ham yaxshi ekan. To'xtab turing. Xotini bor, erkak bilan nikohiy munosabatda bo'ldingiz. Ya'ni ko'p natijada homilador bo'lib qoldingiz-da, uni xotini bor edi-ku. U ajrashib sud bilan nima bo'lib, keyin eshitdi bizni munosabat. Ya, endi sizga nikohdan o'tmagan-ku. Sharin nikohdan o'tganmi? Qonuniydan o'tmagan. Bo'pti-da, o'shandan tushunavering, u xotinni tashamagan. Endi Muhabbatxon, hozir bir boshqacha bo'lib qoldi bizni o'tirishimiz. Oldin bitta erkakka 3 ta xotin o'tirardi. Bugun bitta ayolga 3 ta erkak bo'lib qopti. Endi Amina opa, hayot, zamon va ko'rsatuv bunga umuman daxli yo'q. Hech
bugungi sharoitdan kelib chiqilgan ish. Yomg'irni ko'ryapsiz, jalab quyapti. Erkaklar juda ham ko'p, ayollar sanoqli, lekin kelganlari ham juda yosh. 30 yosh, 45 yosh. Bularni chiqazmaymiz. O'shaning uchun bular endi uzoqdan kelganligini hisobga olib, To'txon mana Surxondaryodan kelganliklarini hisobga olib biz yo'q demadik. Yaxshi. Shuning uchun ham to'g'ri ta'kidlayapsiz, chunki juda zukkotsiz, Amina opa. Bu yerda hozir ertaga yana gap so'z chiqmasligi uchun ham siz hozir darroq himoya qilib qo'ydingiz. Noan'anaviy tarzda bugun yor-yor dasturini tomosha qilyapsiz. Chunki bizda hazrat erkaklarimiz 3 ta, ayollarimiz esa 1 ta to'txonipa. Ammo vaziyatdan kelib chiqib biz bularga rad eta olmaganligimiz har birta insonni taqdiri, har birta insonni ko'ngildan kechayotgan kechinmalari biz uchun bosh ustiga. Biz hamisha ularni hurmat qilamiz va albatta izzat qilamiz. Endi to'txonipa, mana siz ajrashdim deyapsiz, boshqa deyapsiz. Endi tasavvur qiling, 2 marotaba ajrashib, 3-chi marotaba erga chiqyapsiz. Qanaqa qilibsiz? Boshqalarga endi oila muqaddas, erkak kishini hurmat qilish kerak degan gaplarni qanaqa qilib aytishingiz mumkin? Tan olishim kerak. Balkim o'sha payt men ota-onamdan beruxsat bu nimaga tekkanim uchun shunday baxtsiz bo'ldim. Buni shunday deb o'ylayman, xato qilganimni tan olaman lekin. Yaxshi inson ekan. Yaxshi. Menchi to'txon opa. Mana shu xatosini tan olgan insonlargacha tan beraman. Mart insonlar. Tan olishim kerak edi. To'g'ri. O'shancha ota-onam norozi baxtsiz bo'lgandirman deb o'ylayman. Yashang. Yashang. Mana bu to'kayotgan ko'z yoshlaringiz o'zingizni tortgan azoblaringiz uchun qilayotgan ko'z yoshlaringiz bu. Bu ikkinchi turmush nimaga chiqmasaydim, farzandim yo'q edi. Farzand uchun shu mayli uni alimentdan olayotganim, olmayman ham. U farzand uchun tegdim. Bolangiz yaxshimi? Yaxshi. Bolangiz qadringizga yetyaptimi? Necha yosh bo'ldi? 12 yoshda. 12 yoshda. Qani bolangiz? Hammayla. O'sha sababdan men uni aliment ham kerak emas, ba farzand kerak insonga. Mayli men endi masalan turmushga chiqmasligim ham mumkin, bir yaxshi inson, inson bo'lsa chiqishi ham mumkin. Faqat shu farzand uchun ikkinchisi bilan turmush qurdim. Buni ham tan olaman. Tushunarli. Muhabbatxon To'xtamirjon, men bilaman shunaqa ayollarni. 30 yoshdan oshgandan keyin shu farzand tug'ibsam-chi, 44 yoshimga bo'ldi. Mana shu farzand 44 yoshimda. 44 yoshda farzandli bo'pti. Farzand uchun debatdi mana. Endi bilasizmi? Mana yosh ulug' insonlar o'tirishibdi. O'sha chindirdan so'rasangiz-chi, bo'ladi. Ijobat bo'ladi o'sha narsa. Albatta bo'ladi. Uchchalavinglar yaxshi niyat bilan kelgansizlar, o'zingizlarga bitta jupti halol topish uchun sizlarga kerakli inson topiladi. Qo'shilsam opamlarga. Azizlar, qalblarimiz hech qachon adashmasin va topgandan keyin yo'qotmasin deb xayrlashdan oldin hamkorlarimizni eslatib o'taman. Demak, qarg'algidek, Flowers Garden gullariga, to'y xalvalariga va albatta liboslar uchun Validam kiyimlar liboslar do'koniga. Bugungi ko'rinish uchun esa Narayan saloni stilisti xodimlariga minnatdorchilik bildiramiz va albatta ertangi didor qadar omon bo'ling deb qolamiz azizlar. Xayr, salomat bo'ling. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar.